Вот я стою, весь такой на полном фарше. На мне костюм, и я знаю, что будет дальше. Сотни слов, каждый гость за наше счастье поднимет тост, затем тост, затем то, затем то, затем. Добро всем пожаловать на мою, твою, нашу свадьбу. Здесь все только близкие, только родные. Друзья, здрасте. Добро всем пожаловать на мою, твою, нашу свадьбу. Ты та, про которую я готов кричать: "Baby, love you". Вот ты стоишь, вся такая в белом платье. Ты моя жизнь. И еще скажу я, кстати, что скучать не придется нам уж точно. У нас будет сын, потом дочь, потом сын, потом дочь, потом. Добро всем пожаловать на мою, твою, нашу свадьбу. Здесь все только близкие, только родные. Друзья, здрасте. Добро всем пожаловать на мою, твою, нашу свадьбу. Ты та, про которую я готов кричать: "Baby, love you". Добро всем пожаловать на мою, Bu Bahri bardosh assalom. San'atning so'zi naqshi, nuri Xudoyat assalom. Sahna borda jahonni ahli ne'mat assalom. Jumla jahonga barobar yaxshi inson assalom. Assalomu alaykum hurmatli to'y ahli, qavm va qarindoshlar, do'st va birodarlar, avlod olib aziz tengdoshlar. Mana bugun eringizning eng bir baxtli, davlatli, hurmatli xonadonlari biri Ishmo'min akalarimiz, Gulzadaxon opalarimiz, musulmon akalarimiz, muslim qul akalarimiz, Shahsanam opalarimiz xonadonida katta bayram, katta tantana, katta quvonch, katta shodiyona. Avvalambor mana shu xonadon sohibi, sohibalariga ko'zlaringiz oydin. Bugungi boshlagan to'ylaringiz o'ngindan bo'lsin degimiz keladi. Tinchlik, omonlikning go'zal to'yida. Kelgusi avlodning uyi mujassam. Serhavas o'zbekning saxiy uyida muhabbat to'ylari qanchalar ko'rkam. Ha, azizlar, mana bugungi baxtli to'y davramiz qanchalar ko'rkam, qanchalar fayzli. Kimki mana baxtli to'y davramizga tashrif buyurgan ekan, albatta o'zlarining ajoyib tilak, shirin istaklari bilan baxtli kelin-kuyovlarga baxt, baxtdan taxt, taxtdan boshlariga toj, ishlariga rivoj tilab davramizni aziz mehmonlari bo'layotir. Biz ham barcha davradoshlar, qavmu qarindoshlar, do'st birodarlar, qo'yingki butun mana to'y ahli nomidan davramizning shoh sultoni, go'zal malikalari bo'layotgan baxtli kelin-kuyovlarga, Jo'rabek hamda Nilufarxonlarga farovon hayotda Xudodan sog'liq, shodlik olamidan olam olam quvonch, saodat saltanatidan baxt ham iqbol, muhabbat gulshanidan vafo ham sadoqat, ezgulik sultonidan mehr oqibat tilab qolamiz. Albatta bir umrga baxtli bo'ling, aziz baxtli kelin-kuyovlar deymiz. Azizlar, kimki mana baxtli to'y davramizga tashrif buyurgan ekan, albatta o'zlarining ajoyib tilaklari, shirin istaklari bilan xonadon sohibi sohiblarini bugungi to'ylari bilan tabriklab, ikkala yoshli esa bugungi baxtli ayyomi, ya'ni nikoh to'ylari bilan tabriklab, davramizda aziz mehmonlari bo'layotir. Keling azizlar, tabrik navbatini hamda mana shu baxtli to'y davramizni ochib berish uchun so'z navbatini davramizda aziz mehmonlaridan Shuhratjon akalarimiz, Kulsahat akalarimizdan tabrik navbatlarini eshitsak, o'zlarining ajoyib tilak, shirin istaklarini bildirib, baxtli to'y davramizni ochiq deya e'lon etsalar. Marhamat, Kulsahat akalarimiz, Shuhratjon akalarimiz, tabrik navbati sizlarga yetdi. Baxtli to'y davramizni ochiq deya e'lon qilsangizlar, talablaringiz bo'lsa qo'ysin. Marhamat. Jo'rek, duruşlara mutlu olsun. Gelin bilen başa kara. Ama işlerinde üstünlük. Çağan sağ. Başa kara. Jo'rek, kam baxtli Nilufar. Hemişe gelecekte üstünlük arzu kılaman. Baxtli bo'ling, yoshlar. Mutlu olun. Rahmat. Rahmat Kulsahat aka, Shuhratjon og'a, ajoyib tilaklaringiz, shirin istaklaringiz uchun kattadan katta rahmat. Tilaklaringiz o'zingizga hamroh bo'lsin. Niyatingiz sizga yo'ldosh bo'lsin. Qolaversa mana shunday baxtli ayyomlardan hech ham boshingiz chiqmasin deb niyat qilamiz. Keling endi azizlar, baxtli kelin-kuyovlarni bugungi baxtli ayyomi bilan yana bir bor samimiy sizlarni nomingizdan, qolaversa mana shu muhtasham Bedov to'yxonasi rahbariyati xodimi yigitlari, qizlari, dizayner yigitlarimiz, qizlarimiz nomidan, qolaversa ajoyib ovoz operatorimiz DJ Sardarbek nomidan, qolaversa ajoyib video muhandislarimiz Samir video rahbariyati xodimi o'g'lonlari, qizlari tomonidan samimiy chin yuragingizdan guldiroz qo'shiq qarsaklar bilan yana bir bor muborakbod etib qo'ysak azizlar. Na armon farzanding voyaga yetsa, mard bo'lib dovrug'i olamga ketsa, har kim topganini elga to'y etsa, boru moli mulkingni sochging keladi, farzandingga baxtli to'ylar berging keladi dedi azizlar. Mana bugun xonadon sohibi, sohiblari oq yuvib, oq taragan, ko'zining oqu qorasi, yuragining bir parchasi bo'lgan farzandlari Jo'rabek hamda Nilufarxonni bugungi fayzli to'y dasturxonini siz u bizga keng ochgan azizlar. Shunday ekan bugungi baxtli to'y davrani yanada fayzli, yanada quvnoq, yanada qiziqarli qilib o'tkazishlaringizni sizlardan katta iltimos qilib, hammalaringizga yoqimli ishtaha tilagan holda baxtli to'y davramizni davom ettiramiz. DJ Ovoz Sardar Ovoz studiyasi avvaldan ham sevgini so'ylab kelgan, muhabbatni kuylab kelgan. Bugun ham boshini mag'rur ko'tarib sevgini so'ylaydi, muhabbatni kuylaydi. Ilk dastlabki taronalarimizga kelin bilan kuyovlarni davramiz uzra oshiqlar raqsiga taklif qilar ekanmiz. DJ Ovoz studiyasi Sardar guruhi Bugun muhabbatdan kuylaydi, do'stlikni so'ylaydi. Marhamat, baxtli kelin-kuyovlar, sizlarni baxtli to'y davramiz sizlar. Quvonchim hammasini sochib o'taman. Visol bu tortiq toleyimdan o'rgilay. Endi havoni ham sevgi bitaman. Borim senikidir, o'zim seniki. Senga boqib to'ymas ko'zim seniki. Tayanchim o'zingsan, ezgu muhabbat neki ijod etsam so'zim seniki. Azizlar, bu oqshom Jo'rabek hamda Nilufarxonni bugungi baxtli ayyomlari bilan tabriklab, Jo'rabekning ajoyib do'stlari, Nilufarxonni lobar digorajonlari davramizni aziz mehmoni. Shunday ekan, keling, Jo'rabekni hamda Nilufarxonni bugungi baxtli ayyomlariga, bugungi to'y kechalari yana sevgilariga guvoh bo'layotgan yigit qizlarimizdan tabrik navbatini eshitsak. Jo'rabekning ajoyib do'stlaridan Shahruxbekdek yigitlarimiz, Nilufarxonni ajoyib lobar degan ajallardan Rushanaxandek qizlarimizdan tabrik navbatini eshitib o'tsak. Charog'on aylamas orzu uyini baxt. Agar ishq ahlining armoni bo'lsa, nechuk orom topar jonim farishtam, ul qanot ko'zlaring shaydosi bo'lsa. Agar ishq ahlining armoni bo'lsa, adolat aylasin imkoni bo'lsa, birovni bir gulga yetmasdan avval birovni bezavol bo'stoni bo'lsa. Marhamat, Rushana navbatini sizdan eshitib keling. Marhamat. Hayat arkadaşı Jo'rabek, mutluluğunuz daim olsun. Allah'ım bir yastıkta kocatsın. Hep yüzünüz böyle gülsün. Tebrik ederim. Mutlu olun. Rahmat, chiroyli qarsak bo'lsin davramiz. Yigitlar xalqlarning maqtavi ko'rki, naslni javhari, davlat tayanchi, yurtim obodligi, to'ylar sababi, elning gurkirashi, fayzli quvonchi. Marhamat, Shahruxbek, tabrik navbatini sizdan eshitsak. Başta təbrikləyimin. Baxtlı olunuz. Kelinlərim eşik toylardayım oturub görək. Başlanılan mənim həmməsi. Qo'sha ko'rka! Rahmat, Shohruxbek, Rushanaxon, ajoyib tilaklaringiz, shirin istaklaringiz o'zlaringizga hamroh bo'lsin. Sizlarga ham mana shunday baxtli ayyomlar tez orada nasib etsin deymiz. Mana do'stlaringiz hurmatlab, eslatlab bugungi baxtli ayyomlarida, bugungi baxt va visol oqshomlarida birinchi marotaba tabrik navbatini sizdek aziz do'stlar, lobar digorajonlarni beribdi. Albatta bizni ham sizdan umidimiz katta. Mana shu davramiz davomida bo'ladigan ajoyib o'yinlarda oxirigacha turasiz degan umiddamiz. Qani marhamat, baxtli kelin-kuyovlar, sizlarni davramiz to'riga, sahna bezaklariga o'tirishga ruxsat etar ekanmiz. Barcha mehmonlarga yana bir bor yoqimli ishtaha tilagan holda baxtli to'y davramizni davom ettirib, navbatni ajoyib disko guruhimizga bersak. Davradagi yulduzlar, ikki yuzi qirmizlar, visolini olqishlab o'ynang yigitlar, qizlar. Marhamat, azizlar, davramiz sizlar uchun. Marhamat, baxtli kelin-kuyovlar, sizlarni o'z o'rnlaringizda o'tirishga marhamat. Osmondagi oy yetarmi yerdagi oy Oshursin og'ushiday kelar. Onam Dördüm saçlı, dördüm saçlı. Öz ovamın içinden sayladım, söydüm seni. Ey kara göz kalan baş, köydürme beni, köydürme beni. Şalla bindim dağından, bırgıl yoldum bağından. Şalla bindim dağından, bırgıl yoldum bağından. Hani indi geçin, Yürekleri açın, Pikire batıp çun, Gürletmede için, iyip için, Tansa geçin, Kıymalasın bedeninem saçın. Önkü zonka kaygılarından açıl, Size berdi demedi hiç kim kaçın. Hani koşulsa da sen çaykana. She grew up with love everyone would expect. Had an army behind her, got it from the opposite sex. Friends told her she was beautiful, so she gathered up her confidence, decided to go out on her own. She met you at the peak of her confidence, but all you cared about was would she submit, drop everything and give her all to you. Well. What about what the girls want? What about simplicity? Shouldn't even be an argument. Content is best for me. What about what the girls want? What about simplicity? Shouldn't even be an argument. Consider what's best for me. What's best for me? Sahna boshladik. Sahna boshladik. .net taqdim etadi. Xorazmni ajoyib o'yini bu paqa-pa.